Gotcha. Mana bugün farzandim Farg'ona Davlat universitetining jismoniy tarbiya fakultetiga imtihon topshiryaptilar. Ilohim omadlarini, hamma farzandlarimizga omadni berishini so'rab qolaman. Mana bugun vatanimizning chin o'g'lonlari, bo'lg'usi harbiylarimiz amaliy imtihonlar topshirayotgan joyda, ya'ni Temurbeklar maktabidamiz. Ushbu jarayonlarni bugundan boshlab har kuni yoritib boramiz. İşte o verirken o da olsa 5 tanesini mücadeleşerek yapılar. Mana bugun men o'g'lim, ikkinchi o'g'il farzandim. Bugun mana shu imtihonga kelishdi. Men o'g'limga bu imtihonlarda g'alaba olishiga ishonaman. Chunki o'g'lim juda mana shu davlatimizga xizmat qilishni xohlaydi, yaxshi ko'radi davlatimizni. Ishonchli farzandlardan bo'lishga harakat qilishadi. Natijalarni yaxshi qilishiga ishonaman va mana shu joyda mana shaffoflikda hamma imtihon jarayonlarini kuzatib o'tiribmiz. Juda ham yaxshi tashkillashibdi. Ota-onalarga ham juda yaxshi sharoitlar yaratib berishibdi. Bularga tashkil ishlarida qatnashgan mana shu rahbariyatga katta rahmatlar aytamiz, minnatdorchiliklar aytamiz mana shu ota-onalar nomidan. Rahmat hammalaringga. Biz san'atshunoslik fakultetidan xabar qilamiz. Bugun san'atshunoslik fakultetiga o'z hujjatlarini topshirgan abituriyentlar kasbiy va ijodiy imtihonlarini topshirmoqdalar. Abituriyentlarning iqtidorlari qay darajada ekanligini esa birgalikda kuzatamiz va ularga omad tilab qolamiz. Men Farg'ona davlat universitetiga kasbiy ijodiy imtihon topshirishga keldim. Juda ham hayajondaman. Hozir o'zim tayyorlab kelgan qo'shiqlarimda, dutorimda chop kelgan kuylarimda albatta o'zim xohlaganday qilib, chiroyli qilib aytib berishga harakat qilaman va imtihondan albatta o'taman. Nigoh uriding navon